Forish tumani Jizzax viloyatining eng katta tumani hisoblanadi. Tumandagi mavjud 11 ta mahalla fuqarolari yig'inida 6855 ta tabiiy gaz bilan gazlashtirilgan aholi xonadonlari va 112 ta ulgurji gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, bugungi kunda ushbu xonadonlarga elektron gaz hisoblagichlar o'rnatish hamda qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari yuqori sur'atlarda olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 24 sentyabrdagi tabiiy gaz nazoratini va hisobining avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasini amalga oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining ijrosini bajarish bo'yicha Forish tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan tumandagi 6855 ta tabiiy gaz bilan gazlashtirilgan aholi xonadonlaridan 2457 tasiga elektron gaz hisoblagich uskunalari o'rnatilib, 2447 ta xonadon ASKUK tizimiga ulandi. Hozirgi kunda qolgan 4390 Aksda aholi xonadonlariga elektron gaz hisoblagich uskunalari o'rnatish va ASKUK tizimiga o'tkazish bo'yicha bo'lim tomonidan aniq chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, joriy yilning 1-noyabr kuniga qadar tugatish rejalashtirilgan. Oldinlari biz gazga pul to'lash paytlari banklarda o'chiriqlarda qolib ketardik. Nazoratchilar kelib bizni bezovta qilardi. Hozirgi kunda panetlarga to'lov qilamiz uyda o'tirgan holda. Avvalo shu qulayliklarni yaratib qo'ygan gaz xodimlariga tashakkurimizni bildiramiz. Tumanda 2021-2022 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish ishlari ham davom etmoqda. Bu mavsum har birimizdan alohida mas'uliyat talab etadi. Tumandagi aholi va ulgurji iste'molchilarga 22.6 km yuqori, 104.108 km o'rta, 196.54 km past bosimdagi gaz quvuri hamda 11 dona yuqori, 262 dona o'rta bosimli gaz ta'minlash shaxobchalari orqali tabiiy gaz yetkazib berilmoqda. 2021-2022 yillar kuz-qish mavsumiga tayyor gerlik ko'rish maqsadida tumandagi 11 dona yuqori, 229 dona o'rta bosimli gaz ta'minlash shaxobchalari taftish qilinib ko'rikdan o'tkazildi. 5.3 km yer usti gaz quvurlari bo'yoqlab tartibga keltirildi. Mavjud avariya holatlarini joyida bartaraf qilib, barchasini to'g'rilab qo'ydik. Bu amalga oshirilayotgan ishlarimizdan maqsad aholi va ulgurji ijtimoiy soha obyektlarini bir me'yorda gaz bilan ta'minlash. Bundan tashqari pribor yordamida 12 km yer osti gaz quvurlarining holati tekshirildi. 4.3 km gaz quvurlari bosim ostida sinab, havo bosimi yordamida tozalandi. 2021-2022 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari davom etmoqda.